Qanaqa zamonlarga qolib ketdik? Shakar, yog', voy, ocharchilik boshlanyaptimi? Ha, tovuqni yeb bo'lsa ham tovuq gapida jon bor edi. Manimcha man pistolet topolmi? Vau, yong'oq shakar 200. Dahshat. Nima? Man bitta undan ham zo'ri yotibdi-ku. Vau. Voy, qaysi birini olsam ekan? Bu ham yaxshi-yu. Voy, bu bundan ham yaxshi. Bu undan ham yaxshi-ku. Qaysi birini olay ekan a? Nima qilsam ekan a? Nima qilsam o'ta jallod? Sanga atalgani bor. Ma, ol. Ha, bopladimmi? O'lib ket, ma. Aa, ma senga nima qildi? Aa, voy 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 ay. Hal qiluvchi zarba. Voy, parod bo'ldim-ku. Nima? Voy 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 boshim, voy boshim, yomon tegdi-ku. Vau, to'xta.